assalomu alaykum bizni youtube orqali kuzatib boruvchi aziz obunachilar biz yana bir obyektni klinikani oldida tugatdik hammanglarga yaxshi kayfiyat tilagan holda videoobzorni boshladik undan oldin eslatib o'tmoqchiman agar ya, bizni siz yangi e, kuzatuvchi bo'lsangiz endigina kuzatib borayotgan bo'lsangiz obuna tugmachasini bosib qo'ying chunki biz har haftada ikkita yoki uchta e, yangi ishlarni kanalimizga joylab boramiz sizni ham uyigizga shunaqa tuniefon qilish kerak bo'lsa nomerimizni oldindan aytib o'taylik to'qson to'qqiz kodi bilan to'rt yuz qirq ikki to'qson olti nol besh qaytarib o'taman to'rt yuz qirq ikki to'qson olti nol besh to'qson to'qqizlik tak endi boshladik mana hozir biz klinikani orqa sanchasi bni orqasidagi mahalladamiz hozir bu tashqari tomon shapkamiz bitta katta bitta kichik bo'ldi katta shapkamiz eni ellik olti santimetr kichkinasiniki o'n besh santimetr orasidagi kamarlarimiz to'rt santimetrdan mana ko'rishiglar mumkin shunaqa bir chiroyli stilda bo'ldi tashqari shapka ichkari shapkamiz ham hozir ko'rsatamiz kirib u boshqacha stilda qilingan ichkari shapka bu mana tashqari shapkamiz naryoqda бкovy endi mana darvozaxonaga kiramiz darvozaxonada ozgina bor. borana bu <türük> mana darvozaxona ko'rib turganinglardek master klass tunukada bo'ldi qalin tunukada 0.35 o'ttiz besh qalinligi качествоsi yaltillab turadi blеск kuchli oafonga o'xshab turadi Doğru e, bu mana darvozaxonamiz endi ichkari shapkaga o'tamiz bu mana ichkari shapka ko'rib turganinglardek to'qson gradusli alka qildik ichkari shapkani и mana bu tomonlar hozir bu qo'shnini potologini yopamiz и bu tomonni бакovoylarni yopamiz hali ishimiz chala tugagani yo'q faqat qorong'i tushib ketmasin deb videoni ertaroq olishga qaror e, qildik chunki qorong'i tushsa e, videoyimizni качествоsi xira bo'lib qoladi ko'rib turganinglardek mana yonboshdan ham olyapmiz iloji boricha hech qanaqa vanna yo'q quyosh tushgan joylarni ham ko'rishinglar mumkin mana faqat o'zini nuri qaytyapti blesk qaytyapti hech qanaqa vanna emas u e, tumkafonni tushunadigan akalarimiz yaxshi biladi buni demoqchiman materialimizni qalinligi e, yaxshi sifatli material mana yani bu mana burchaklarimiz o'rtada bitta stek ketadi iloji yo'q ichki burchagga qilamiz tomon mana tushgan tomon mana buni ham yonboshdan ko'rishlar mumkin biz andijon viloyati asaka shahridanmiz siz ham yuz yetti mukefon qildirmoqchi bo'lsangiz yana bitta nomerimizni qaytarib o'tamiz to'qson to'qqiz kodi bilan to'rt yuz qirq ikki to'qson olti nol besh raqamiga bemalol murojaat qilib bog'lanishinglar mumkin musofir yurtdagi akalarimiz telegramdan yozsa ham bo'ladi men aytgan nomerda telegrami bor telegramdan telefon qilib aloqaga -ok chiqsa -e, ham bo'ladi xudo xohlasa chiroyli qilib qilib beramiz narxlarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak narxlarimiz bir kvadrat tunukamiz narxi hamma narsasi ichida mana bu leysalar reka hamma yo'g'i ichida bir yuz o'n besh ming so'mdan bir yuz o'ttiz ming so'mgacha qilinyapti hozir sizdan hech narsa talab qilinmaydi faqat abed berasiz agar andijonlik bo'lsangiz yoki vodiydan farg'ona qo'qondan namangandan bo'lsangiz yotoq qilib berasiz va yemoq akı, ichmog'ini qilib berasiz bo'ldi qolgan hamma narsa dosтавкаsigacha ichida bo'ladi ya'ni bizni o'zimizdan bo'ladi chiqqan kvadratga pul to'laysiz bo'ldi ishimiz yoqqan bo'lsa like, layk bosishni esdan chiqarmanglar obuna bo'lmagan bo'lsanglar obuna bo'lib qo'yinglar xudo xohlasa yana yangi obyektlarga borib syomка <laughs> qilib ishlarimizni youtube <laughs> kanalimizda joylab boramiz hammanglarga kattakon rahmat erinmasdan bizni kuzatib borrganinglar uchun sog' bo'linglar salomat bo'linglar